Siz hech qachon ko'chada qolganmisiz? Boshingiz musiqa ustida tom, cho'ntagingizda bir tiyoq. Faqat yomg'ir va sovuq shamol hamrohingiz bo'lganda inson nimalarga qodirligini bilasizmi? Men o'sha tunda shunchaki boshpana izlagandim. Eski dugonam Dilnozaning eshigini qoqqanimda, musiqa bu eshik nafaqat issiq uyga, balki mening hayotimni ostin-ustun qilib yuboradigan dozaxiy ehtirosga musiqa ochilishini tushimda ham ko'rmagandim. Dushxonadagi bu begona erkakning nafasi va dugonamning bir qadam narida ekanligi. Musiqa bu hikoya xiyonat haqida emas, bu tubsizlikka qulash haqida. Musiqa tinglang, bu mening iqrorim. 2023 yilning kuz oqshomi edi. Oktyabr oyining oxirgi shanbasi. Musiqa emdan ajrashganimga robbarosa yarim yil bo'ldi. O'sha kunni, o'sha sovuq vidolashuvni har kuni tushimda ko'raman. Stol ustida qoldirilgan kalitlar uning orqasiga qaramay chiqib, musiqa ketishi, uy ichidagi olik sukunat. U ketdi. O'zi bilan birga mening ishonchimni, orzularimni, kelajagimni musiqa ham olib ketdi. Men bu katta va shafqatsiz shaharda yolg'iz qoldim. Musiqa eski hayotimdan voz kechishga majbur bo'ldim. Shahar chekkasidagi devorlari nam tortgan, musiqa derazalardan shamol ovillab kiradigan eski bir xonadonni ijaraga oldim. Bu yaz shunchaki boshana edi. Kechalari musiqa shiftga tikilib yotar ekanman. Qo'shnilarning janjalini, ko'chadagi daydi itlarning vovashini eshitardim. Har oyning oxiri men uchun dahshatga aylanardi. Ijara pul. Musiqa bu so'z mening bo'zimga yopishgan qo'l kabi edi. Ishlayman, tinim bilmayman, lekin topganim ro'zg'or va ijaradan ortmaydi. Musiqa o'zim bilan o'zim kurashib yashardim. Mana bugun ham o'sha kun keldi. Musiqa ishdan charchaboldan toyib qaytayotgandim. Tashqarida kuzning zaharli yomg'iri sharros kuyayotgandi. Musiqa oyoq kiyimim otgan, ko'ylagim shalabbo. Musiqa faqat bitta narsani, tezroq o'sha sovuq bo'lsa ham oz uyimga kirib ko'rpaning tagiga berkinishni xohlardim. Lekin taqdirning men uchun tayyorlagan rejasi boshqa ekan. Eshik oldida uyasi, semiz, musiqa badqovoq ayol turardi. Uning nigohi yomg'irdan ham sovuqroq edi. Pul bormi deb so'radi u salomaliksiz hola. Iltimos, musiqa 3 kun muhlat bering. Oyligim kechdi deb yolbordim. Musiqa yo'q, bugun to'lamasang kirish yo'q. Narsalaringni olib chiqib ket, musiqa dedi u qattiq. U eshikni qulflab oldi. Men ko'chada yomg'ir ostida qoldim. Musiqa qo'limda kichkina sumkam, cho'ntagingda esa umidsizlik. Musiqa qayerga boraman, kimga sig'inaman? Ota-onam uzoqda, ularga dardimni aytib musiqa kim kelmadi. Qaltirab telefonimni oldim. Kontaktlar ro'yxatini tikladim. Musiqa Kozim bir ismga tushdi. Dilnoza bolalikdagi dugonam. Yillar davomida gaplashmagan, har xil yo'llardan ketgan dugonim. U boy badavlat oilaga kelin bo'lganini eshitgandim. Musiqa ikkilandim. Gururim yo'l qo'ymasdi, lekin sovuq suyagimdan ot ketgandi. Musiqa qo'ng'iroq qildim. Uzoq hududlar ko'tarmasi kerak deb o'yladim. Musiqa alo, tanish lekin biroz begonalashgan ovoz eshitildi. Dilnoza, musiqa bu menman. Iltimos, yordam ber. Bir kechaga joy kerak dedim yig'lam. Musiqa sira. U jim qoldi. Bu sukunat men uchun asrdek tuyuldi. So'ng qisqa javob berdi. Kel manzilni, musiqa tashlayman. Dilnozaning uyiga yetib borganimda o'zimni xuddi boshqa sayyoraga tushgandek his musiqa qildim. Shahar markazidagi hashamatli ko'p qavatli uy. Liftning o'zi mening ijaraga olgan uyimdan toza va yorug' edi. Eshikni Dilnoza ochdi. U o'zgargan edi. Yuzida o'ziga bo'lgan ishonch, kiyimlarida, ded harakatlarda musiqa asodalariga xos g'or bor edi. Kir dedi u jilmayib. Bu tabassumda musiqa eski qadrdonlik ham, biroz achinish ham bor edi. Ichkariga qadam qo'yganimdan boshlab nafasim tiqilib qolgandek musiqa bo'ldi. Hamma narsa yaraqlagan. Yo'lakda qimmatbaho gullar, devorlarda rasmlar, musiqa havoda qimmatbaho atir va yangi damlangan qahva hidi taralgandi. Uning hayoti muvozanatda, hamma narsa joy-joyida, musiqa ekanligi shundoq sezilib turardi. Mening hayotim esa shunchaki vayrona edi. Biz oshxonaga o'tdik. Musiqa Dilnoza menga issiq qahva va shirinliklar qo'ydi. Hayot qiyin dedi u piyolani uzatib ko'zlarimga tikilib. Lekin har bir qiyinchilikdan keyin yengillik keladi. Musiqa men hali o'sha yengillikni topolmadim dedim achchiq jilmayib. U menga diqqat bilan qaradi. Ko'zlarida ortiqcha savol, musiqa yo'q edi. Faqat tushunish bor edi. U mening shalabbo kiyimimga, qaltirayotgan qo'llarimga qaradi. Musiqa yomg'irda qolibsan, muzlab ketibsan. Yur, dush qabul qilib ol dedi u muloyim ovozda. Musiqa yengil bo'lasan. Dush qabul qilish. Bu taklif menga xuddi jannatga kirish taklifidek musiqa eshitildi. Issiq suv, toza xona. Men bunga qanchalar muhtoj edim. Dilnoza meni keng va yorug' yuvinishxonasiga boshlab kirdi. Mana sochiq, musiqa yangi xalat. Bemalol yuvinaver. Men yotoqxonada bo'laman dedi-yu chiqib ketdi. Musiqa dushxonada yolg'iz qoldim. Kozguga qaradim. Un yerda charchagan, ko'zlari so'ngan, hayotdan toygan bir ayol aksini ko'rdim. Kiyimlarimni yechdim, issiq suvni ochdim. Musiqa suv terimga tekkanda u nafaqat tanamni, balki ichimdagi muzlagan yolg'izlikni, alamni, musiqa va yashirin istakni ham uyg'otdi. Anchadan beri erkak kishi bilan bo'lmaganman. Tanam mehrga teginishga tashlaydi. Issiq suv ostida ko'zlarimni yumib bir zumga barcha muammolarni unutishga harakat musiqa qildim. Duchdan chiqib
sochga o'ranib turganimda eshik taqilladi. Musika, kirib chiqaymi? Bir narsam qolib ketdi, dedi. Musika, kir dedim. U kirdi. U ham yechini boshladi. Men ham bir chayilib olay, erim kelishiga tayyorgarlik. Musika, dedi u kular yuz bilan. Men uni kuzatdim, uning oppoq parvarishlangan badani. Lekin e'tiborimni boshqa narsa tortdi. Musika, uning qomati biroz to'lishgan, harakatsizlikdan bo'hashgan. Musika edi. Dilnoza dush kabinasiga kirdi. Suv shillab oqib boshladi. Kabina oynasi xira bo'lgani uchun uning faqat silveti ko'rinardi. Men kozgu oldida sochlarimni quritayotgandim. Fenning ovozi gillardi. To'satdan fenni ochirdim. Eshik ortidan erkak kishining yugon ovozi eshitildi. Dilnoza, hali ham dushdamisan, jonim? Musika, muzlab qoldim. Bu uning eri edi. Men nima qilishni bilmay qoldim. Musika, men yubka sochiqqa o'rangan. Ich kiyimsizman. Dushxona eshigi qulflanmagan. Musika, ovozga javob berishga ulgurmadim. Giyohga yopishib go'y tish yuvayotgandek turib oldim. Musika, umid qildimki, u hozir kirib kelmaydi. Lekin qadam tovushlari yaqinlashdi. Musika, eshik tuchi buraldi. Yo'q deb ichimda baqirdim. Eshik ochildi. Musika, ostonida baland bo'yli kelishgan, faqat beliga sochiq oragan erkak paydo bo'ldi. U kirib keldi va meni ko'rib to'xtab qoldi. Men og'zimda tish pastasi bilan qo'rquvdan ko'zlarim katta-katta ochilgan holda unga tikilib qoldim. Musika, u bir zum menga keyin ishlayotgan dush kabinasiga qaradi. Dilnoza ichkarida suv ovozidan hech narsani eshitmayotgan. Musika edi. U chiqib ketishi kerak edi. Uzr so'rab eshikni yopishi Musika kerak edi. Lekin u bunday qilmadi. Uning nikohi mening yalangoch yelkamga, sochiq ostidan ko'rinib turgan oyoqlarimga tushdi. Musika, o'sha nikohda hayrat emas, balki yovvoyi bir uchqun paydo bo'ldi. Musika, u sekin eshikni yopdi va qulfladi. Mening yuragim to'xtab qola. Musika yozdi. U menga yaqinlashdi. Juda yaqin. Musika, men ort sarildim, lekin orqamda devor bor edi. Chiqib keting demoqchi bo'ldim, lekin ovozim chiqmadi. Musika, u indamadi. Faqat ko'zlarimga tikilib bir qadam oldinga tashladi. Dushxonada g'alati, bo'g'uvchi va ayni paytda elektrli bir sukunat. Musika hukm surardi. Faqat suvning shildirashi va bizning tezlashgan nafasimiz. U mening yonimga keldi. Uning erkaklik hidi, issiq nafasi meni orab oldi. U qo'lini uzatib nam sochlarimga Musika tegdi. Bu teginish, bu xuddi olovdek edi. Qo'rquv bilan birga yillar davomida uxlab yotgan bosilgan ehtirosim uyg'ondi. Men dugonamga xiyonat qilishni istamasdim. Men bu uyni buzishni istamasdim. Lekin shu lahzada Musika, men ojiz edim. U orqamga oldi. Uning ko'kragi mening yalangoch yelkamga tegdi. U belimdan mahkam ushladi. Men qarshilik Musika qilmoqchi bo'ldim. Qo'llarim bilan uning qo'llarini itardim. Lekin u kuchli edi. Musika, va eng yomoni, mening tanam unga qarshilik qilishni xohlamayotgandek edi. U sochiqni sekin pastga tushira boshladi. Musika, iltimos, Dilnoza deb pichirladim men. U eshitmaydi, dedi u qulog'imga past xirillagan Musika ovozda. U band. O'sha daqiqada dush kabinasining eshigi qiya ochildi. Men o'lib xola. Musika, yozdim. Tamom, hozir hammasi tugaydi deb o'yladim. Musika, Dilnozaning qo'li ko'rindi. U shap shishasini qidirayotgandek edi. Musika, biz ikkimiz ham haykaldek qotib qoldik. Uning eri meni og'ziga yanada mahkamroq bosdi. Go'yo meni o'z tanasi Musika bilan to'y qolmoqchi edi. Dilnoza shampni oldi va eshikni qayta yopdi. Biz chuqur nafas oldik. Musika, bu xavf, bu adrenalin bizni yanada junbushga keltirdi. Musika, u meni ko'tarib oynali stol ustiga o'tkazdi. Endi ortga yo'l yo'q edi. Musika, uning harakatlari dadil va talabchan edi. Mening tanam og'riq va lazzat aralash bir ol ichida. Musika yonardi. Uning har bir teginishi, har bir harakati meni dunyodan uzib qo'ygan edi. Musika, men tovush chiqarmaslik uchun labimni tishladim. Duchdagi suv ovozi bizning sirini yashirib turardi. Bu xiyonat edi. Musika, bu eng tuban ish edi. Lekin shu bilan birga bu mening yolg'iz, sovuq va azobli hayotimdagi eng yorqin, eng unutilmas lahza edi. Musika, biz xuddi o'g'rilardek shoshib, ehtiros bilan, vaqt bilan poyga Musika o'ynardik. 10 daqiqa, balki 15 daqiqa. Bu vaqt ichida men butun umrga tatigulik Musika hissiyotlarini boshdan kechirdim. Biz bir-birimizga tikilib so'nggi nuqtaga yetdik. Uning nafas olishi og'irlashdi. Men esa uning yelkasiga boshimni qo'ydim. Suv ovozi o'chdi. Bu signal edi. Biz tezda ajraldik. Musika, u chaqonlik bilan sochiqni beliga oradi va eshikni ochib tashqariga chiqib ketdi. Men esa titrayotgan qo'llarim bilan sochiqni oranib yana kozgu oldiga qaytdim. Yuzim Musika qibizil, ko'zlarimda yovvoyi bir nur bor edi. Bir necha soniyadan keyin Dilnoza dushdan chiqdi. U xalatga orangan yuzi tiniqlashgan edi. Musika, voy, sen hali ham shu yerdamisan? Sochingni quritib bo'ldingmi? deb so'radi u beparvo. Musika, men unga qaradim. U hech narsani bilmasdi. Uning eri hozirgina shu yerda men bilan nimalar qilganini xayoliga ham keltirmasdi. Musika, ha, quritayapman dedim zo'rga. Ovozim o'zimga begona tuyuldi. Oshcha kecha Musika, men mehmonxonadagi divanda yotdim. Uxlay olmadim. Tanadagi hislar, vijdon azobi va qo'rquv meni tinch qo'ymasdi. Musika, ertalab tong otganda men sekin narsalarimni yig'ishtirdim va Dilnoza uyg'onmasdan uydan Musika chiqib ketdim. Stol ustiga qisqa xat yozib qoldirdim. Rahmat hammasi uchun. Men ketdim. Musika
hozir oradan vaqt o'tdi. Men yana o'sha eski hayotimga qaytdim. Musiqa ijaramara sarsonman, lekin o'sha tun u mening xotiramda mangu muhrlanib qoldi. Men dugonamning yuziga qanday musiqa qarayman bilmayman. Bu voqea menga bir narsani o'rgatdi. Inson har doim ham o'zini nazorat qila olmas ekan. Ba'zan sharoit, yolg'izlik va bir lahzalik zaiflik, musiqa bizni shunday jar ikasiga olib keladiki, undan qaytishning iloji bo'lmaydi. Bu mening musiqa sirim, bu mening gunohim va bu mening eng shirin xatoyim. Musiqa, e'tiboringiz uchun rahmat. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Siz hech qachon shaytonning farishta niqobida kelishini musiqa ko'rganmisiz? Men ko'rdim. O'sha kuni musiqa, o'sha jazirama tush paytida begona eshikni taqillatganimda men o'z taqdirimni, musiqa, o'z oilamni, o'z borlig'imni kimga tikayotganimni bilmasdim. U ayolning tabassumi, musiqa, dasturxona, ochiq-sochiq kiyimi. Bularning barchasi shunchaki tuzoqning bezagi ekan. Musiqa, men bir lahzalik nafs deb bir umrlik baxtimni yoqib yubordim. Endi menda na uy bor, na oila, na halovat. Musiqa, bu hikoya xiyonat haqida emas. Bu erkak kishining bir lahzalik zaifligi qanday qilib uni tubsizlikka uloqtirishi mumkinligi haqidagi achchiq haqiqatdir. Tinlang va ibrat oling. Salom, mening sirdoshim. Mening ismim yo'q. Aniqrog'i, hozir bor yo'g'i xoin, ahmoq yutqazgan odam degan ismlarim qoldi. Musiqa, yoshim 300 tortda, lekin ko'zlarimga qarasangiz 50 yoshli odamning charchog'ini ko'rasiz. Musiqa, bugun sizga aytib beradiganlarim shunchaki hikoya emas. Bu mening tavbam, bu mening ogohlantirishim. Ayniqsa o'g'il bolalar, yigitlar, musiqa, oila boshliqlari. Meni diqqat bilan eshiting, chunki shaytonning tuzog'i har doim ham qo'rqinchli musiqa bo'lmaydi. Ba'zan u shunday shirin, shunday jozibali bo'ladiki, siz o'zingizni qanday qilib jarlik yoqasida turganingizni sezmay qolasiz. Musiqa, keling, hammasini boshidan boshlayman. Yangi uylangan paytlarim. Musiqa, yosh edim, gururim osmon edi. Lekin cho'ntak bosh. To'ydan keyin qarzga botdim. Qarz, musiqa, bu erkak kishining bo'ynidagi eng og'ir zanjir ekan. Ilojsizlikdan yosh kelinchagimni, endigina qurilgan issiq uyimni tashlab Rossiyaga, sovuq o'lkalarga, musiqa, ishga ketdim. O'sha paytda mahallamizdagi tengdoshlarim xotinlari bilan yetaklashib baxtli yurishardi. Men esa musiqa, men vagonlarda, qurilishlarda loy kechib yurardim. Birinchi farzandim. Qizalog'im men o'sha yoqlarda yurganimda dunyoga keldi. Musiqa, uning ilk yegisini, ilk kulgusini ko'rmadim. Telefonda xotinimning qizli bo'ldik degan yig'lamsiragan ovozini eshitib, musiqa, men ham yigit boshim bilan yig'laganman. Musofirlik, musiqa, noni qatiq ekan. Och qoldim, ko'chada qoldim. Musiqa, oylab ishlaganimdan keyin pul yo'q deb haydagan xo'jayinlar ham bo'ldi. Musiqa, lekin tishimni tishimga qo'yib, qarzni uzish uchun ishladim. Qayt kelganimda qizim 1,5 yoshda edi. Musiqa, eng alam qilgani nima bilasizmi? Qizim meni tanimadi. Dada deb bagrimga otilmadi. Musiqa, 2 hafta mendan qochib yotsirab yurdi. O'z bolang seni begona deb bilsa, bu og'riqni faqat boshidan o'tkazgan musiqa biladi. O'shanda qasam ichdim, bo'ldi. Boshqa hech qayerga ketmayman. Musiqa, nima bo'lsa ham oilamning oldida o'z vatanimda bo'laman. Lekin vatanimda ham rizqimni topish oson bo'lmadi. Musiqa, ustachilik qildim, bozorga chiqdim, mol olib sotdim. Qilmagan musiqa ishim qolmadi. Bu orada yana 2ta farzandli bo'ldik. Oila kattalashdi, xarajatlar ortdi. Har kuni kechqurun yotish oldidan ertaga musiqa nima qilaman? Bolalarimga nima yediraman degan o'yim miyamni kemirardi. Bu oylar meni o'zgartirdi. Musiqa, jahldor asabiy bo'lib qoldim. Xotinim bilan tez-tez urushadigan, musiqa, arzimas narsaga baqiradigan bo'lib qoldim. U bechora ham charchagandi. Lekin men buni ko'rmasdim. Men faqat o'z muammolarim bilan band edim. Oxiri ming azob bilan bir ish topdim. Chiroqchilik, elektr hisoblagichlarni tekshirish, ko'rsatkichlarni musiqa yozib yurish. Ma unchalik katta emas, lekin harda tayinli ish deb xursand bo'ldim. Musiqa, lekin bu ish meni ko'p xonadonlarga, ko'p taqdirlarga guvoh qildi. Ishim ertalabdan kechgacha davom etardi. Tik oyoqda uyma-uy, qavatma-qavat. Musiqa, kechqurun oyoqlarim zirqirab ogirdi. Uyda yana janjal. Musiqa, bir kuni xotinim bilan qatiq aytishib qoldik. Sabr kosam tolib unga qo'l ko'tardim. Musiqa, birinchi marta u yiglab bolalarni oldida onasining uyiga ketib qoldi. Musiqa, ketsa ketaversin, o'zi qayt keladi deb o'yladim. Gururimga siginib orqasidan bormadim. Musiqa, uyda yolg'iz qoldim. Mana shu yolg'izlik, bu bo'xliq. Bu erkak kishi uchun eng katta dushman ekan. Musiqa, 10 kun o'tdi. Men ertalab chiqib ketaman. Kechasi kelib muzdek uyda bir o'zim yotaman. Ovqat yo'q, choy yo'q, bolalarning kulgusi yo'q. Faqat 4 devor va men. Hamma narsadan ko'nglim sovib, dunyo ko'zimga qorong'i bo'lib yurgan paytlarim musiqa edi. Ayni yoz chillasi. Kun qizdiryapti. Tush payti. Musiqa, qornim och chanqaganman. Ko'p qavatli uylardan birida yuribman. Musiqa, bir xonadonning ko'ngirogini bosdim. Eshik ochildi. Ostonada yoshgina 24-25 musiqa, yoshlar atrofida husni oydek bir qiz paydo bo'ldi. Uning ustida yubka, deyarli shaffof oboq xalat bor edi. Xalat uning oboq sonlarini zo'rg'a yopib turardi. Musiqa, men bir muddat yangi qoldim. Ko'zimni qayerga olib qochishni bilmay qoldim.
Keling, nima xizmat deb so'radi u muloyim ovozda. Musiqa, men tilim aylanmay, chiroqchilardan ekanimni, hisoblagichni ko'rishim kerakligini aytdim. Kiravering, marhamat, dedi u eshikni kattaroq musiqa ochib. Uyga kirdim. Ichkari salqin, konditsioner ishlayapti yog'imga. Ishtahani ochadigan taom hidi urildi. Bu salqinlik, musiqa, bu hid. Tashqaridagi jaziramadan keyin menga jannatdek tuyuldi. Ishimni tezda bitirdim. Hisoblagichni ko'rdim, yozdim, ketishim kerak edi. Musiqa, lekin chanqoqlik va ichimdagi shayton meni to'xtatdi. Musiqa, uzr singlim, bir stakan suv bersangiz juda chanqab ketdim, deb so'radim. Musiqa, qiz menga bir qarab oldi. O'sha qarash, musiqa, unda hayronlik yo'q edi. Unda qandaydir o'yinqaroqlik chorlov bor edi. Albatta, yuring oshxonaga, dedi u va oldinga tushib yurdi. Musiqa, men uning orqasidan ergashdim. Uning yurishi harakati, musiqa, hammasi meni o'ziga tortardi. Oshxona ham shinam toza edi. U menga stulni ko'rsatib, musiqa, o'tiring dedi. Yo'q, men shundoq ichaman-u ketaman, dedim noqulaylanib. U kuldi. Shoshmang, o'tirib iching. Musiqa, dedi qat'iy. Men o'tirdim. U muzlatgichni ochib Fanta, musiqa, ichasizmi yoki kola deb so'radi. Oddiy suv bo'lsa bo'ldi, dedim men. Lekin u mening gapimni eshitmagandek, musiqa, ikkala ichimlikdan ham kuyib oldimga qo'ydi. Men ichdim. Muzdek, musiqa, ichimlik tomogimni kuydirib oldi. Qiz ro'paramda turardi. Musiqa, u mening ko'zlarim qayerga tushayotganini, holatimni sezib turardi va eng dahshatlisi, u bundan uyalmasdi. Musiqa, aksincha, u o'zini yanada erkinroq tutardi. Gaz plitasida dimlama pishayotgan ekan. Bir o'zim ovqat yegim kelmay turgandi. Musiqa, yaxshi bo'ldi, sherik topildi, dedi u va mening qarshiligimga qaramay oldimga birlagan ovqat qo'ydi. Keyin stolni to'ldirib tashladi. Non, salat, shirinliklar. Men o'zimni xuddi tushdagidek his qilardim. 10 kundan beri tuzukroq ovqat yemagan. Xotinning mehr ko'rmagan erkak uchun bu katta sinov edi. Men ovqatlandim. U esa tinmay gapirardi, kulardi. Uning ovozi, musiqa, kulgusi menga shu qadar yoqimli eshitilardiki, men o'zimning kimligimni, oilam borligini, bu begona uy ekanligini unuta boshladim. Ovqatlanib, musiqa bo'ldik. Qiz dasturxonni yig'ishtirish uchun o'rnidan turdi va shu payt tasodifmi yoki ataylabmi bilmayman. Musiqa, uning xalatining bogichi yechilib ketdi. Xalat ochildi. Uning butun badani ko'z o'ngimda namoyon bo'ldi. Beningamdagi oxirgi tormoz ishdan chiqdi. Men o'rnimdan otilib, musiqa, turdim. Unga yordam berish uchunmi yoki boshqa narsa uchunmi? Qo'l cho'zdim. Musiqa, qolgani xuddi tuman ichida sodir bo'ldi. U qarshilik qilmadi. U kuldi. Sizga surprizim bor, dedi u meni yotoqxona tomon boshlab. Men o'sha lahzada hayvon edim. Nafsining kulliga aylangan, ko'zi ko'r bo'lgan erkak edim. Biz bir, musiqa, soatchi birga bo'ldik. O'sha bir soat ichida men o'zimni dunyodagi eng baxtli erkakdek his qildim. Musiqa, xotinim, bolalarim, qarzlarim, muammolarim hammasi yo'qolib ketdi. Musiqa, uning uyidan chiqqanimda o'zimni yengil his qildim. Uyga bordim, dam oldim. Musiqa, kechga yaqin uyg'onsam, xotinim va bolalarim qaytib kelishdi. Uzurilgan, ovqat qilingan bolalarim o'ynab yurdi. Men xursand bo'lib ketdim. Musiqa, xudoga shukr, hammasi joyiga tushdi. O'sha qiz bilan bo'lgan ish esa shunchaki bir sarguzasht bo'lib qoladi. Musiqa, hech kim bilmaydi deb o'yladim. Ahmoq ekanman. Chuchvarani xom sanabman. Musiqa, ertasi kuni ertalab eshik taqilladi. Ochsam, militsiya formasidagi bir musiqa kishi turdi. Yuzi sovuq, ko'zlarida qandaydir ayollik bor. Musiqa, siz falonchimisiz deb so'radi. Ha, dedim hayron bo'lib. Sizning ustingizdan shikoyat, musiqa, bor. Kecha bir qizning uyga chiroqchi niqobida kirib uni zorlagansiz, dedi u mening oyoqlarimdan jon chiqib ketdi. Musiqa, nima? Qanaqa zorlash? Uning ozi, musiqa, gapirmang, dedi u, yuring bo'limga. Meni olib ketishdi. Lekin bo'limga emas, musiqa, o'sha qizning uyiga olib borishdi. Ichkariga kirdik. Kechagi mehmon do'st qiz endi yiglab o'tirardi. Musiqa, menga videoni ko'rsatishdi. Yotoqxonada yashirin kamera bo'lgan ekan. Hamma narsa, mening kirishim, uning nozlanishi, musiqa, keyingi ishlar, hammasi yozib olingan. Lekin videoda shunday ko'rinardiki, go'yo men unga tashlanayotgandek, musiqa, u esa noilojlikdan qonayotgandek. Mana dalil, dedi formadagi odam. Zorlash 10 yildan 15 yilgacha qamalish. Men don qotib qoldim. Bu tuzoq, musiqa, edi. Professional darajada uyushtirilgan tuzoq. Nega bunday qilyapsiz axir? O'zingiz xohladingiz-ku, deb baqirdim musiqa qizga. Qiz ko'z yoshlarini artib menga sovuqqonlik bilan qaradi. Pul to'lasangiz, musiqa, arizamni qaytib olaman. Bo'lmasa qamalib ketasiz. Videoni xotiningizga, mahallangizga, ishxonangizga, musiqa, tarqatamiz, dedi. Ular so'ragan summa, musiqa, bu mening hayotimda ko'rmagan pulim edi. Men yalinib yolbordim. Foydasi bo'lmadi. Uyingni sotasan, mashinangni sotasan, topasan, dedi militsioner. Keyin bilsam, u ham soxta qizning sherigi ekan. Men chorasiz, musiqa, qoldim. Qamalishdan, sharmanda bo'lishdan qo'rqdim. Yashab turgan uyimni, bolalarimning rizqini sotdim. O'sha ifloslarga berdim. Biz yana onamning eski uyiga, musiqa, bir xonali kulbaga ko'chib oldik. Lekin sir saqlanib qolmadi. Xotinim u sezdi, musiqa, u surishtirdi va hamma gapdan xabar topdi. O'sha kuni uning ko'zlaridagi nafratni ko'rgandan ko'ra olganim yaxshi edi. Musiqa, men sizga ishongandim.
Siz esa, dedi u va bolalarimni olib bu safar butunlay ketdi. Musiqa: menga bunaqa iflos, xoin kerak emas, dedi u ketayotib. Musiqa: men ishdan ham haydaldim, chunki bu gapsizlar tarqalib ketdi. Yurt oldida bosh ko'tara olmay qoldim. Hozir mening na uyim bor, na ishim bor, na oilam. Musiqa: bor. Men boshxonada 4 devor ichida yolg'izman. Anavi qiz oshi fohsha, u hali ham tinch qo'ymaydi. Musiqa har zamonda qo'ng'iroq qilib yana pul talab qiladi. Yana videong bor, agar musiqa bermasang tarqataman, deydi. Men uning kulliga aylandim. Bir lahzalik nafs, bir martalik musiqa mazza meni bir umrlik kulga aylantirdi. Ey erkaklar, do'stlarim, ukalarim, mening holimga qarang va ibrat oling. Musiqa: ko'chada, ishda, internetda sizga kulib qarayotgan, nozlanayotgan begona ayollar. Bilingki, ular shunchaki ayol emas. Musiqa: ular sizning hokatingiz bo'lishi mumkin. Ayolning makri 40 tuyaga yuk bo'ladi, deyishadi. Musiqa: men o'sha yukning ostida qolib ketdim. Sizning uyingizda kutayotgan halol juftingiz, bolalaringizning kulgusi mana shu haqiqiy baxt. Musiqa: uni ko'cha-ko'ydagi 1 soatlik lazzatga almashtirmang. Chunki bu lazzatning narxi butun hayotingiz bo'lishi mumkin. Musiqa: men bilmay bosdim tikonni. Endi tortayapman jabrini. Lekin bu jabr juda og'ir ekan. Musiqa: juda og'ir. E'tiboringiz uchun rahmat. O'zingizni va oilangizni asrang. Musiqa: siz hech qachon o'z uyingizda eng xavfsiz deb bilgan qo'rg'oningizda o'zingizni qog'onga tushgan ulchak his qilganmisiz? Musiqa: men his qildim. Qaynotam. Musiqa: el-yurt oldida obro'li, nuroniy deb bilinadigan inson aslida niqob kelgan yirg'ich ekanligini bilganimda, musiqa, dunyo ko'zimga qorong'i bo'ldi. Ofsinim bilan bo'lgan o'sha jirkanch sahnani ko'rganim yetmagandek, musiqa uning navbatdagi nishoni men edim. Erimga aytdim, yalinib yolbordim. Lekin u meni tuhmatchiga musiqa chiqardi. Menga ishonmadi va men oxirgi chorani qo'lladim. Vannaxonaga o'rnatilgan o'sha kichkina kamera nafaqat haqiqatni, balki butun bir oilaning chirgan basharasini ochib tashladi. Musiqa: bu hikoya sabrning tagi doim ham sariq oltin emasligi, ba'zan esa zaharli e'lon bo'lib chiqishi haqidagi achchiq haqiqatdir. Tinglang. Musiqa: assalomu alaykum mening darkashlarim. Hikoyachi Momo kanalining aziz muxlislari. Mening ismim Zuhra, ismim o'zgartirilgan. Musiqa: yoshim 27. Bugun sizga aytib beradiganlarim mening hayotimning eng qora sahifalari. Musiqa: bu shunchaki hikoya emas. Bu ogohlantirish. Har bir qizga, har bir ota-onaga, har bir erga dars bo'ladigan. Musiqa: qon bilan yozilgan taqdir bitigi. 20 yoshda edim. Hayotni pushti ko'z oynakda. Musiqa: ko'radigan orzulari osmon soda qizaloq edim. Ota-onamning xohishi, kattalarning maslahati bilan turmushga chiqdim. Musiqa: erim Sardor aka bilan to'ydan oldin boriga 5 marta uchrashgandik. Bizda o'zbekchilikda muhabbat to'ydan keyin keladi degan musiqa gap bor. Qarindoshlarim menga tinay shuni uqtirishardi. Tanimagan odaming bilan yashash qiziqroq. Musiqa: bir-biringizni asta-sekin kashf qilasizlar. Asosiysi oilasi tinch toq. Musiqa: joy. Men ishondim. Kattalar yomonlikni ravo ko'rmaydi deb o'yladim. Musiqa: turmush o'rtog'im yomon inson emasdi. Mehribon, oilaparvar, og'ir-bosiq yigit edi. To'g'ri, o'rtamizda kinolardagidek yonib kuygan ehtiros yo'q edi. Lekin chuqur hurmat va iliqlik bor edi. Men shunga ham shukr qilib, baxtli musiqa yashashga harakat qilardim. Hamma shunday yashaydi-ku deb o'zimni oftardim. Musiqa: emning oilasi katta edi. Qaynotam, qaynonam erimning akasi, uning xotini Ofsinim Sevara va ularning 2 farzandi. Musiqa: hammamiz bir hovlida katta qozonda qaynar edik. Katta hovli, gavjum oila. Musiqa: boshida bu menga juda yoqardi. Yolg'izlanib qolmaysan, doim suhbatdosh. Musiqa: bor. Qaynotamni o'z otamdek, qaynonamni onamdek ko'rdim. Ofsinim Sevara opa bilan ham opa-singildek. Musiqa: bo'lib ketik deb o'ylardim. U chaqon gapga chechan ayol edi. Musiqa: dastlabki 3 oy xuddi tushdek o'tdi. Yangi kelinlik yashda izzat ikrom. Musiqa: lekin bu sukunat bolon oldidagi sukunat ekanligini men bilmasdim. Vaqt o'tishi bilan uyda galati, tushuniksiz narsalarni sez boshladim. Avvaliga bu shunchaki ichki sezgi edi xolos. Kunduzlari uyda erkaklar qolmasdi. Musiqa: eri va qaynog'am ishga ketishar, bolalar maktabda bo'lardi. Qaynonam esa ko'pincha qo'hnilarning gurunga yoki bozor ichardi bo'lardi. Katta hovlida asosan men, Ofsinim Sevara, musiqa, qaynotam qolardik. Qaynotam nafaqadagi odam uyda o'tirishi tabiiy. Lekin Ofsinimning musiqa xatti-harakatlari o'zgara boshladi. U qaynotam bilan gaplashganda musiqa ko'zlarida qandaydir galati, kelinlarga xos bo'lmagan o'qnardi. Musiqa ularning hazillari bir-biriga ma'noli qaraslari. Bu shunchaki kelin va qaynota munosabatiga o'xshamasdi. Eng qizig'i, qaynotamning yotoqxonasini har doim Ofsinim o'zi yig'ishtirardi. Men yordamlashmoqchi bo'lsam, qo'yaver, Zuhra dadamning xarakterlari qiyin, narsalarni joyini o'zgartirsang jahl musiqa qiladilar. O'zim eplayman deb meni u xonaga umuman yaqinlashtirmasdi. Men soda musiqa buni uning epchilligiga qaynotamni yaxshi bilishiga yuyardim. Lekin bir kuni musiqa kunlardan birida quyosh charaqlab tursa ham mening hayotimga zulmat kirib keldi. Tush payti musiqa edi. Men hovlida sport sidir qilayotgandim. Qaynonam uyda yo'q edi. Musiqa Ofsinim dadam
dadamning choylarini yangilab chiqay deb xonalariga kirib ketdi. Musiqa oradan 10 daqiqa o'tdi, 20 daqiqa o'tdi. U chiqmadi. Xavotir oldim. Musiqa balki biror narsa kerakdir yoki dadamning toplari qochdimi deb sekin ayvonga chiqdim. Qaynotamning yotoqxonasi eshigi qiya ochiq musiqa edi. Men yaqinlashdim ichkaridan. Galati bo'giq ovozlar eshitilardi. Musiqa, nafas olishlar, shevirlashlar va karvotning kichirlashi. Muzlab qoldim. Yuragim to'xtab qolayozdi. Eshik, musiqa, tirkishidan moraladim va ko'rgan manzaram. O'sha lahzani xotiramdan o'chirib tashlash uchun butun umrimni berardim ichkarida. Musiqa, qaynotam va ofsinim. Ular men tushuntirib berolmayman. Bu shunchaki xiyonat emasdi. Musiqa, bu chirkanchilik, haromlik, insoniylikdan chiqish edi. O'z kelini bilan, o'z o'g'lining xotini, nevaralarning onasi bilan. Oyoqlarimdan jon ketdi. Kozlarim kosasidan chiqib, musiqa ketay dedi. Baqirib yuborishimga bir bahya qoldi, lekin qo'lim bilan og'zimni mahkam yopdim. Musiqa, agar hozir bilib qolishsa, meni o'ldirishlari ham mumkin degan dahshatli fikr miyamga urildi. Ular inson qiyofasini yo'qotgan edilar. O'zimni zorga tutib, oyoqlarim qaltirab, ovoz musiqa chiqarmay orqaga qaytdim. Oz xonamga kirib eshikni qulfladim va yostiqni, musiqa tishlab unsiz o'kirib yigladim. 2 kun o'zimni kasalga soldim. Xonadan chiqmadim. Eriga ham, boshqalarga ham qaray olmasdim. Qaynogam ishdan kelib xotini bilan kulib gaplashganda, musiqa ichimdan zaharli safro tosh kelardi. Bechora aka, xotining va otang seni, musiqa, qanday ahvolga solyapti deb o'ylardim. Men endi bu uyda o'zimni xavfsiz, musiqa his qila olmasdim. Bu uy, bu do'zaxning o'zi edi. Musiqa, devorlar ham haromlangandek tuyardi. Bu voqeadan so'ng men butunlay o'zgarib qoldim. Qo'rqoq hurkak soyasidan musiqa ham cho'chitigan qushchaga aylandim. Ofsinimning ko'ziga qaray olmasdim. Undan jirkanardim. Qaynotamni ko'rsam, etim junchikib, musiqa ko'nglim aynirdi. Kechki ovqat paytida hamma jam bo'lganda men birinchi bo'lib turib ketardim. Musiqa, ularning soxta kulgulari, baraka haqidagi gaplari, bir-biriga mehribonlik qilishlari. Bu munofiqona teatrni ko'rishga toqatim yo'q edi. Oradan bir oy o'tdi. Men bu sirni musiqa ichimda saqlashga majbur edim. Chunki kimga aytaman? Kim ishonadi menga? Kelin qaynotasiga va ofsiniga tuhmat qilyapti. Musiqa oilani buzmoqchi deb meni haydab yuborishlari, sharmanda qilishlari aniq edi. Men yosh kelin edim. So'zimning vazni yo'q edi. Musiqa, lekin baloning ikkinchisi yanada kattarog'i hali oldinda ekan. Ofsinim bilan bo'lgan munosabat qaynotamga musiqa kamlik qildi shekilli yoki u o'zini bu xonadonning mutlaq hukmdori sultoni deb hisoblay boshladimi? Uning iflos nigohlari endi menga qadaldi. Musiqa, dastlab bu shunchaki tasodifiy teginishlar, ortiqcha maqtlar edi. Kelin buncha chiroylisan, o'g'limning omadi bor ekan deb yelkamga qoq qo'yardi. Men buni otalarcha erkalashga yoyishga harakat qilardim. Lekin ichimda bir narsa qoch deb musiqa baqirardi. Keyin vaziyat og'irlashdi. U meni yolg'iz qolishimni poylaydigan bo'ldi. Bir kuni vannaxonani tozalayotgandim. Yengimni sharib egilib polartardim. Musiqa, to'satdan eshik ochildi. Qaynotam kirdi. Men chochib tushdim. Musiqa, darrov qaddimni rostladim. Dada chiqing, men tozalayapman. Hozir bitiraman, dedim shosha-pisha. Musiqa ro'molimni to'g'rilab. U chiqib ketmadi. Eshikni ichkaridan qulfladi. Musiqa, yuragim qinidan chiqib ketayozdi. Qo'limdagi latta yerga tushib, musiqa ketdi. U menga yaqinlashdi. Ko'zlarida o'sha ofsinim bilan bo'lgandagi men tirkishdan ko'rgan musiqa, o'sha iflos hayvoniy uchqun bor edi. Zuhra, sen juda boshqachasan, dedi u xirillagan ovozda menga ochkozlik bilan tikilib. Musiqa, Sevaradan ham ofsinim chiroyliroqsan o'g'lim. Yosh seni qadringga yetmaydi. Musiqa, men burchakka qisilib qoldim. Vannaxona tor, qochishga joy yo'q. Musiqa, dada, nimalar deyapsiz? Allohdan qo'rqing. Men o'g'lingizning xotiniman. Otamsiz, musiqa, dedim qaltirab yiglab yuborishdan o'zimni zorga tiyib. U esa, musiqa, u menga yanada yaqinlashdi. Qo'lini uzatib yuzimni, sochimni musiqa silamoqchi bo'ldi. Yoshroq bo'lganimda senga o'zim uylanardim. Hozir ham kech emas, oramizda musiqa qoladi. Seni xafa qildirib qo'ymayman, dedi uyizlarcha. Men bor kuchimni to'plab uni itarib musiqa yubordim. Yo'qoling deb baqirdim va qulfni burab eshikni ochib qochdim. To'g'ri ko'chaga qo'shnilarni ikiga yugurdim. Musiqa, oyoq kiyimim ham yo'q, sochlarim to'zg'igan. Qo'shnilar ahvolimni ko'rib hayron bo'lishdi. Nima bo'ldi, musiqa qizim, tinchlikmi deb so'rashdi. Men haqiqatni ayta olmadim. Musiqa, tilim aylanmadi. Qanday aytaman? Qaynotam menga teglik qilyapti deymanmi? Musiqa, hovlida ilon ko'rdim. Katta ilon. Qo'rqib kedim deb yolg'on gapirdim. Ular meni tinchlantirishdi. Musiqa, choy berishdi. Erim ishdan kelgunicha o'sha yerda birovning uyida o'tirdim. O'z uyimga musiqa kirishga qo'rqardim. Chunki o'sha uyda inson qiyofasidagi shayton bor edi. Bu holat bir marta bilan tugamadi. Musiqa, qaynotam endi ochiqchasiga menga hujum qila boshladi. Yo'lakda, oshxonada. Musiqa, qayerda yolg'iz qolsam, u meni burchakka taqashga, teginishga urinardi. Men o'zimni juda ojiz, ifloslangan, xorlangan his qilardim. Har kuni dush qabul qilardim. Go'yo musiqa suv bilan bu ifloslikni yuvib tashlamoqchidek. Lekin ruhiyatimdagi dog' ketmasdi. Nafratim kundan kunga kuchayardi. Endi chidab bo'lmasdi. Yoki o'zimni oldirishim
kerak yoki kurashishim kerak edi. Oxiri tavakkal qildim. Erimga aytishga qaror qildim. Garchi ishonmasligidan qo'rqsan ham. Bir oqshom xonamizda yolg'iz qolganimizda Sardor akaning qo'llaridan musiqa tutdim. Sardor aka, sizga bir gap aytishim kerak. Musiqa juda muhim. Faqat iltimos o'zingizni bosing va menga ishoning dedim yig'lab. U hayron bo'ldi. Tinchlikmi? Musiqa, yana nima bo'ldi? Men hammasini, qaynotamning qilgan ishlarini, menga shilqimlik musiqa qilayotganini, vannaxonadagi voqeani aytib berdim. Faqat ovsinim bilan bo'lgan voqeani aytmadim. Musiqa, bunga hali kuchim yetmadi. Bu juda katta zarba bo'lardi. Erining yuzi oqardi, keyin qizardi. Ko'zlarida dahshatli g'azab paydo bo'ldi. Lekin bu g'azab otasiga emas, menga qaratilgan edi. U qo'limni siltab tashladi. Nima sen nimalar deyapsan? Og'zingga qarab gapir. Otamga musiqa tuhmat qilyapsanmi deb baqirdi. Xudodan qo'rq Zuhra. Otam namozxon odam. Musiqa, u seni qizidek ko'radi. Sen bizni urushtirmoqchimisan? Oilamni buzmoqchimisan? Musiqa, yoki o'zingni buzuq xayollaringni otamga to'nkayapsanmi? Men qanchalik musiqa yig'lamay, qasam ichmay, u ishonmadi. Meni fitnachiysiz deb haqoratladi. Musiqa, agar yana bir marta shunaqa desang, tilingni sug'urib olaman, dedi. Musiqa, adolatsizlik bu jismoniy og'riqdan ham yomon ekan. Musiqa, men jabrlanuvchi edim, lekin aybdorga chiqarildim. Erim meni himoya qilish o'rniga meni yanchib tashladi. Musiqa, lekin o'sha kuni men taslim bo'lmadim. Ichimda qandaydir kuch uyg'ondi. Musiqa, g'ururim uyg'ondi. Agar ishonmasangiz isbotlayman, dedim. Qat'iy ko'z yoshlarimni musiqa ardim. Vannaxonaga kamera o'rnating. Yashirin kamera. O'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Agar men nohaq bo'lsam, meni shu yerda o'ldiring. Lekin musiqa haq bo'lsam, ko'rasiz. Erim avvaliga ko'nmadi, jahl qildi. Lekin mening ko'zlarimdagi qat'iyatni ko'rib, yuragining tubida shubha paydo bo'ldi. Shekilli noiloj rozi bo'ldi. Xo'p, qo'yamiz. Lekin agar otam begunoh bo'lsa, seni ota-onangnikiga haydayman, musiqa, dedi u. Biz yashirincha kichkina kamera o'rnatdik. Kunlar o'tdi. Men yuragimni hovuchlab yashardim. Musiqa, har kuni o'sha kameraning yozishini kutardim va o'sha kun keldi. Qaynonam yo'q edi. Erim ishda, musiqa men.